Barselona! Chempion bo'ldik. El Clasico'da уже og'izlarda yopib qo'ydik. Bo'ldi. Umuman realchilarda gapirishga, bugun nimadir bahona qilishga haqqinglar ham yo'q, ilojinglar ham yo'q. Umuman o'yninglar chiqmadi ham, o'ynamadinglar ham, yaramadinglar ham xullas. Bo'ldi. Endi keyingi mavsumda kutishga majbursizlar. Barselona va nihoyat La Liga chempioniga aylandi va bu ish aynan Realga qarshi bo'lib o'tgani bu ikki karra xursandchilik bag'ishlayapti. Nima deyishga hayronman. Aynan shu futbolchilarimizga kattakon rahmat aytamiz. Hammasi uchun mavsumni zo'r o'tkazib berishdi. Biz yuzimizga yerga qaratishmadi. La Ligada chempion bo'ldik. Boshqa gapiradigan gap ham qolmadi to'g'risi. Hammanglarga kattakon rahmat. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bir yillik mehnat qildik. Sizlar bilan Barselonaning kontentlarini bo'lishga harakat qildik va aynan La Liga chempioniga aylandik. Kanalga obuna bo'lamiz va Barselonani birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Visca Barça!